Barga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Do'stlar, oxirgi yangiliklarni eshitib hayron qolasiz. Ushbu video rolikni oxirigacha ko'ring. Siz uchun kerakli video rolik. Demak, 26-iyul kuni Moskva shahrida Krilya Sovetovda Şiirler cengi bölüb ötadı. Dostlar, Krilya Sovetovga ham bordik, içiden gördük. Bor yo'g'i 800 ta odamga joy bor ekan. Lekin pandemiya tufayli dostlar, 800 tadan yarım ta joyga ruxsat berishdi. Hozirgi kunda juda ham ko'p direktorga savol. Rustam aka, biletlarni qayerdan sotib olsak bo'ladi? Sizni turniringizga kirib, biz shu Şiirler cengida jangni ko'rmoqchimiz. Biletlarni qayerdan sotib olaylik degan savollarga dostlar javob beraman va sizni hayron qoldirishga harakat qilaman. Demak dostlar, joylar bilasizlar. Ограниченный. Balki 500 ta bilet sotarmız, balki 600 ta. Ko'ramiz. Pandemiya tufayli polni zal to'ldirish imkoniyatiga ega emasmiz. Biletlarimiz narxi 2,5 ming rubl. Nima uchun 2,5 ming rubl? Do'stlar, juda ham katta mehnat qilyapmiz. Juda ham ko'p ishlarni amalga oshiryapmiz. Lekin men sizlarga bonus beraman do'stlar. 2,5 mingga bilet olib kirasiz. Mana shu mashinani yutib olish huquqiga ega bo'lasiz. Tushunyapsizmi? Turnirga kirasiz 2,5 mingga bilet olib. Shuncha odamni oldida, ko'zini oldida olib chiqamiz, Lototron qo'yamiz. Shu bilet olganlarning nomeri bo'yicha Lototronga hammasini tashaymiz, nomerlarni va o'sha yerda o'tirgan odamlarning ko'z oldida, nechi kishi o'tirishdan qat'i nazar, ko'z oldida Lototronni aylantirib bitta nomer chiqaramiz. O'sha yerdagi odamlardan bittasi Malibu avtomobiliga ega bo'ladi. Do'stlar, bor yo'q 2,5 ming rubl. Hozir men bonus sifatida sizlarga shu narsani bermoqchimanki, 100 ta birinchi odam nomer tanlash huquqiga ega. Gazini bosinglar, WhatsApp nomerni ko'ryapsizlar, biletni olinglar do'stlar, tez tugab ketadi, chunki joylarimiz juda ham kam joyimiz bu. Ushbu turnirda qaranglar 2,5 ming rublga. Turnirga kirib, Şiirler jangini birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Shu bilan bir qatorda Malibu avtomobilini turnirdan shunday kaltini olib haydab ketish huquqiga ega bo'lasizlar. Shu bilan bir qatorda znameniti blogerlar, znameniti odamlar bilan rasmga tushib, ular bilan gaplashish huquqiga ega bo'lasizlar. Do'stlar, o'ylaymanki, juda ham ko'p bonus berdik. Bilaman, yaxshi ko'raman bu mashinani. O'zingizlar bilasizlar, O'zbekistonda bu mashinani obro'si qanday. Eng muhimi, Rossiyada ushbu avtomobil juda ham kam. Juda ham kam. Hamma sizga qaraydi. Malibu, do'stlar, yana bir marta aytaman. Joylar chegaralangan. Biletlar tanlab olish huquqiga egasizlar 100 kishi. Şiirler jangi turnirimizga kelib, do'stlar. Birinchidan eng birinchilardan bo'lib Şiirler jangini ko'rib va yana baxtli inson avtomobil sohibiga ega bo'lib ketasiz. Bu hammasi do'stlar. Hamma kelgan odamlarda oldi, chestni o'tkaziladi. O'ylaymanki, hech kimlarda hech qanaqangi savol qolmaydi chestnislik haqida. Так что, do'stlar, WhatsApp nomerni ko'ryapsizlar, murojaat qilinglar. Biletlarni xarid qilinglar Şiirler jangi turnirimizga. Mushni turnir o'tishiga men va'da beraman. Shok Jahon, Patomov, Temurlana, Erkashev. Bugunning o'zida boshlang va Mosbet bilan chempion bo'ling. Mostbet xalqaro bukmekerlik kompaniyasi. Hodisalar katta tanlovi va yuqori koeffitsentlar. Yangi kirganlarga 3 million so'm bonus. O'z hayotingizning muallifi bo'ling.